xalifa huzuriga tabib olib kelishdi. U bemorga sharbat, sut ichirib ko'rdi. Ikki u ham jarohat o'rnidan oqib ketdi. Buni ko'rgan tabib afsuslanib bosh chayqadi. Qiladigan ishingizni qilib oling ey Amirul Mu'minin, jarohatingiz xila og'ir. Hamma Hazrati Umarning huzurlariga kirib, u kishiga tasalli, hamdardlik izhor qildi. So'ngra bir ansori yigit kirib kelib shunday dedi: "Ey mu'minlar amiri, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga sahobiylik qilganingiz hamda islomda o'zingizga ma'lum shijoatkorligingiz tufayli Alloh taolo jannati ekanligingiz xususida qilgan bashoratingizdan xursand bo'lingiz. Keyin adolat bilan xalifalik qildingiz, buning ustiga mana sizga shahidlik ham nasib etib turibdi." Bu qizg'in gaplarni indamay eshitgan Amirul Mu'minin: "Shoyat shunday bo'lsa, ey jiyanim, ammo bular mening na Alloh taolo oldidagi hisob kitobim va na uning bandasiga beradigan qarzim uchun kifoya qilmas edi" dedilar. Keyin o'g'illarini chaqirib, "Ey Abdulloh ibn Umar, qarachim, qancha qarzim bor ekan?" deb so'radilar. Hisoblab chiqishsa, dunyoning yarmiga hukmronlik qilgan va Arabistonni oltin kumushga ko'mib yuborgan xalifaning 86 ming dirham qarzlari bor ekan. Yonlardan esa 30-40 dirham pul chiqdi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'g'illariga topshiriq berdilar: "Agar qarzimni uzishga Umar oilasining mol-mulki yetsa, uni to'lagin. Basharti yetmasa, Bani Adi ibn Ka'b qabilasidagi qarindoshlarimdan so'ra. Ammo ularni o'zgalar qoshiga bormoqqa majburlama. Ular bergan mol-mulknigina qarzimga to'la." Hozir esa mu'minlar onasi Oyisha radhiyallohu anhaning huzurlariga borgilda: "Otam Umar sizga salom aytdilar" deb aytgan. Ammo mu'minlar amiri salom aytdilar demagan, chunki men bugundan e'tiboran mu'minlarning amiri emasman. So'ng otam Umar ibn Xattob ikki do'stlari yoniga dafn qilinmoqlariga sizdan ijozat so'rayotirlar deb aytgan. O'g'illari Hazrat Oyishaning huzuriga kirishga ruxsat so'radilar va otalarining iltimoslarini yetkazdilar. Oyisha onamiz: "Men o'zimning ular yoniga dafn qilinmog'imni orzu qilar edim, ammo bugun bunga o'zimdan ko'ra Hazrat Umarni munosibroq ko'rurman" dedilar. Ibn Ubarning qaytib kelganini Hazrat Umarga ma'lum qilishdi. Shunda u kishi boshlarini yostiqdan biroz ko'tarib qo'yishni so'radilar va o'g'illariga: "Qanday javob keltirding?" dedilar. Ibn Umar: "Ey mu'minlar amiri, siz istagan javobni keltirdim. Ul muhtarama ijozat berdilar" dedi. Hazrat Umar chuqur qoniqish bilan: "Alhamdulillah. Mening uchun ikki do'st yoniga dafn qilinmog'imdan ko'ra muhimroq narsa yo'q edi" dedilar. So'ngra mu'minlar onasi Hafsa, ya'ni Hazrat Umarning qizlari bir necha ayollar bilan kirib kelishdi. Erkaklarni ko'rib ayollar tashqarida qolishdi. Birgina Hafsaning yolg'iz o'zlari Hazrat Umarning huzurlariga kirib tepalarda bir muncha vaqt yig'lab o'tirdilar. To'planganlar Hazrat Umarga: "Ey mu'minlar amiri, vasiyat qilib biror kishini o'rningizga xalifalikka qoldiring" deyishdi. Shunda Umar radhiyallohu anhu: "Men bu ishga payg'ambar alayhissalom vafotlari oldida roziliklarini bildirgan o'sha kishilardan ko'ra haqliroq biror odamni topmadim. Janob Rasululloh o'shanda Ali, Usmon, Zubayr, Talha, Sa'd va Abdurrahmonni tilga olgan edilar. O'g'lim Abdulloh ibn Umar esa mening oldimda xalifalikni talab qilmayman" deb so'z beradi. Uning xalifalik xususida hech qanday haq-huquqi yo'q bo'lib, mening bu vasiyatim uning uchun xalifalikni talab qilmoqdan tiyib turuvchi bu ulug' hay'at kabidir. Agar xalifalik Sa'dga nasib etsa, bu Alloh taoloning irodasidir. Va sharti nasib etmasa, qaysi biringiz ham xalifa bo'lsangiz, bu ishingizda unga suyaning, chunki men uning ojizlik u xiyonat qilganini sira bilmayman" dedilar. Keyin yostiqdan boshlarini arang ko'tarib to'planganlarga so'nggi vasiyatlarini aytdilar. "Mening o'zimdan keyingi amirga qiladigan vasiyatim shuki, avvalgi muhojirlarning haq-huquqlarini e'tirof qilib, ularning izzat-hurmatini joyiga qo'ysin. Madinaga va iymonni qalblariga jo etgan ansorlarga yaxshilik qilsin. Ularning yaxshi ishlarini qabul aylab yomonliklarini kechirsin. Men unga yana bunday vasiyat qilurman: shahar ahliga yaxshilik ko'rsatsin, chunki ular islom tayanchi, mol yig'uvchi va dushmanga qiron keltiruvchi bo'lib, ulardan rozi qilib ortiqcha mollarigina olinadi. Men unga yana bunday deb vasiyat qilurman: badaviylarga yaxshilik qilsin, chunki ular arablarning ildizi va islom o'zagi bo'lib, ularning sarxil bo'lmagan mollardan olinib, faqirlarga qaytariladi. Men unga yana bunday vasiyat qilurman: Alloh taolo va uning rasuli zimmasidagi, ya'ni zimmiylar bilan musulmonlar o'rtasidagi ahdnomaga vafo qilsin. Zimmiylarni himoya aylasin, ularga toqatlari yetadigan yuknigina yuklasinlar." Hazrat Umar yuqoridagi vasiyatni aytib bo'lgach, Hijriy 23 yil 27 Zulhijja kuni og'ir jarohatlardan tuzala olmay jonni haqqa topshirdilar. Janozalari masjidda o'qildi. Suhayb Rumiy imom bo'ldilar. Tobutlarni ko'targan yuzlab kishilar Oyisha onamizning huzurlariga
tomon yo'l olishdi. Abdulloh ibn Umar u muhtaramaga salom berib, Umar ibn Xattob ikki do'stlari yoniga dafn qilinmoqliklariga izn so'rayotirlar dedi. Oyisha onamiz tobutni hujramga kiritaveringlar dedilar. Hazrat Umarning jasadlari hujrayi saodatga olib kirilib, ikki do'st yoniga dafn etildi. Shunday qilib, Hazrat Umarning xalifalik davrlari 10 yil 6 oy davom etdi. Bu zot ham vafot etganlarida Payg'ambar alayhisalom singari 63 yoshda edilar. Amir al-Mu'minin Hazrat Umar jisman vafot topgan ersalarda, u zotning Alloh yo'lida, uning dini ravnaq yo'lida olib borgan ishlari, ulug' xizmatlari, jasorat va fidoiyliklari musulmonlar olamida yaxshilik va adolat timsoli sifatida yashab kelyapti. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Umar radhiyallohu anhu haqlarida Alloh taolo to'g'rilikni Umarning tiliga va qalbiga soldi degandilar. Yana Hazrat Umarga Islom davlatini boshidan to'g'ri asosga bino qilgan zot deb ta'rif berilgan edi. Alloh taolo barcha ashobi ikromlar qatori Hazrat Umar ibn Xattobdan rozi bo'lsin.